Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz Roblox World yuzini tanishlar kerak ya. Bugun biz o'sha merga kiramiz. U qayerda edi ya? Ha, qayerda edi? Do'stlar. Do'stlar, do'stlar. Так, mana uyga kiramiz. Mana. Mana o'sha qishloqda har doimdek. Voy, sen nimaga qayerga qilmaysiz? O'sha yerda mer bo'lgan. Bu nimaga kallani qilyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eh, bora qol. Menga nima, men merman, mer. Men merni o'rniga bo'laman. Hozircha Roblox World yuzsi tekkan. I, ko'r. O'zimning uyim qayerda edi? Ha, bo'ldi, esimga tushdi adashim. Ye, endi tush bo'lmaydi, ko'ryapsizlarmi? Bu ana tush bo'lar ekan. Ketdik bo'lmasam, do'stlar. Roblox World yuzsini uyida yashaymiz. U qani? Ana. Ketdik bo'lmasam, do'stlar. Kanalda like bilan obuna bosishni unutmanglar. Up, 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 up. Ko'ryapsizlarmi? Bittada, bittada. Ketaveramiz. Ana shu yerda chiqib qolar. Bitta sakramaymiz, chunki buzib yuboramiz. Mana uyi. Katta katta uyi bor. Qayta lava bor. Qilish narsa olmaymiz albatta. Vau, uyni. Uncha mazza qilib yashaydi, tishlamgan ekan, a? Yo'q, uxlab yubormang. Shu sirini bilaman men. Videosida ko'rganman chunki. Mayka qo'yib qo'yaylik mayli. Kelib qolsa sizlar yashinib olish kerak. Mana shu yerda tushib bo'lmaydimi? Hozir sakraydi. E. Uni ham unga bosak. Mana. Voy. A, belimni sindirdi. Yomon narsa ekan, mana shu ish qilar ekan ozgincha. Mayli, xullas ketdik. Agar yuravermaysiz. Ko'rdinglar-ku, agar yuravermaymiz uyning ichida. Давай qishloq hamma joyda ko'rib chiqamiz, uylarda ham kirib ko'ramiz. Bitta bitta uyga kirib kiramiz. Bu nima? Bunda u Hamma ko'rgan bo'lsa. Hamma ko'rgan bo'lsa kerak o'sha uyni. Nima bu yerda ovqatlanmasin, men bosib ketaman. Roblox World Twist hamma uyni ko'rsatdi. Men ham ko'rsatib chiqaman sizlarga. Iltimos, like bilan obuna bosib qo'yinglar. Ko'rmagan bo'lsanglar. Roblox World SV deb yozinglar. Roblox World Twist deb yozinglar. Ha, o'shanda chiqadi. Zo'r videolar. Zo'r zo'r videolar bor uni. Nimaga chiqdim endi? Hozir ikkinchi seriyasi tushaydi, nima bor ekan? Tush bo'lmaydimi? Sakra! Hech emas ko'rdinglar. Bechoralar. Bechoralar domga yashar ekanda, qanday quyosh ekan? Mayli, men merman, men merman. Bu yerda to'g'rirog'i oddiy o'yinchiman. Mer o'zi Roblox World Twist mer emasman. Mana. U yerda ham kvadrat bor. Bo'lmasa, nima ham bor. Bu ham har doim shunaqa uylarda. Hammasi bir xil uy. Roblox World Twist shunaqa qilib chiqishgan. Bilmayman. Fonarikni olib borsam ekan, yo'q. Ana uyda kirdik, adashmasam. Nechun kirdik? Mana kirdik, ha. Mana halidan beri boshim qilmayapti yotibdi. Bu menimcha больницада olib borish kerak. Ha, mayli, farq. Bu uyga kirdim, ha, kirdim. Oy. Esinglardanmi kirgan? Mana uyga kirib ko'ramiz. O'zi Roblox World Twist'ni uyi emasmi? F demoqchi edim. Yo'q, uni emas. Bunda kirib bo'lmaydi-ku. Tomda edi-ku uyi. Ko'rgandim videosida u ana. O'yladik. Qutqaringlar deb chiqib turam. Mayli, boshqa uyni ham ko'raylik. Ko'rsataman. Birinchi, ikkinchi uylarni ko'rsat. Birinchi, ikkinchi uylarni ko'rsataman. Ay, jonim ketdi. Endi qanday qilib tushaman? Ariqqa tushib ko'rmay. Eng muhimi ariqqa chiqaman. Uf, baribir joy ekan, jonim ketdi. Qayta tushsam ekan? Qayta tushirdik-ku, kirmadik. Bu uyda normal. U mayda tualet bor edi. Bor ekan, demoqchi edim. Inarig'i ko'raylik. Mana uyni. Aytma ko'raylik. Ay, yo'q. Mana uyda ham ko'raylikchi, eshigi bor ekan. Hop, hovlisi bor ekan. Sakrab bo'lmaydi. Zo'r-ku, mazzami, mazzami? Nimaga men shunaqa? Nega men shunaqa o'yga olmagan, mazza-ku, a? Наоборот, qishloqqa deb berib olgan. Uyni muxlislarga tezroq ko'rsatishim kerak mana uyni. Chunki men kelib qolay hozir. Bo'lmasa men urishishim mumkin. Kimsin deb. Qachondir bo'lsa ham men meriga kirib uy sotib Qachondir bo'lsa men meriga kirib uy sotib yuboraman. Mayli. bersa kerak. Mer bersa kerak meni. Endi men maza qilib magazinga Endi men mazza qilib magazinga boraman. Magazin adashmasam bu tarafda edi. Yo'q. Bu tarafda edi. Magazinga pul ber. Magazinga tekinga berish. Magazinga tekin berish mumkin. Sotuvchi. Qandaysan? Yaxshimi? Qaraysan? O'zi sen kimsan? A, men tanimadingmi? Tanimadim, kim eding? Sen Sado Craftsan, ha? Ha, tanimayapsanmi shu? O, youtuberchi. Men sizni tanidim. Ha, Meni ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, ko'rmadim uni. Siz hozir qayerda yashaysiz? Shu uy sotib olsammikan deb merda so'ramoqchi edim. Men sizni Roblox World Vizni videosida ko'rmadim-u. Ha, ko'rmagansan-da. Undan ko'ra bitta video steak ber. Mayli, xohlagancha ovqat ol. Xo'p, O'zing to'rtta ol. To'rt olamiz. O. Давай, yerda qo'yib yemasak kerak endi. Am, yam, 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 yam. O, bu uchib qoldik. Endi sindiramizmi? Sindiramiz. Qani bu? Ha, mayli. Iflos qilib. To'xtang, to'xtang. Ha, Siz hozir qaysida yashab turasiz shungacha? Bilmadim, shu meni uyga yashab turyapman. Yo'q, mer bosharazni yoradi. Undan ko'ra, nariga qarang-da. To'g'ri yurganda bitta chap, ana birinchi kirdingiz-ku. To'g'ri yuring siz, men aytib turaman. Uzoqdan bo'lsa ham. Shu yerdan to'xtang. Chapga buriling, chapga. Voy, orqa tushib ketaman. Uy, do'stlar, tushimiz ozgincha qoldi. Ana chapga buriling. Mana shu. Mana bumi? Ha, ana shunda yashab tursangiz bo'ladi. Men aytganda kimdir yangi kelsa, men yo'qligimda shu yerda yashab tursin degan. Ye. To'xtang, endi oldinga keling. Youtuberchi, men sizni videongizni dahshat ko'raman. Ha, dahshat ko'rasan-da. To'xtang, xohlagancha ovqat oling menda. Xo'p. Ama yo'q, go'shtini biz yomon ko'ramiz. Steak. Xohlasangiz pechene ham olsangiz bo'ladi. Yo'q, men pishina yemayman. Ertadan pechene zo'r ketadi-da, mayli. Yo'q, o'zi ertalab emas-ku, endi kechqurun. Yo'q, ertalab bo'ladi-ku keyin. Xo'p, shart emas menga. O'tdi, yaxshi boring, youtuber. O'tdi. O'zi baland gapirasan-ku, mayli. Ertaga ham kelib turing. Ha, xo'p, baland gapirasan-ku. Ana shu uyingizda yemagan narsa bergan narsalarimni meni xo'shxonamda yeng. Xo'p, men uxladim, короче. Yana gapiraverma, qulog'im teshilib ketadi. Xo'p. Ay, qulog'im! Ay, hozir o'ldiraman. La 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 la. Maki, hozir qilichini olay. Qilichini olay. Ey, meni uyga kirmang. Kiraman. Meni uyga kiradigan bo'lsa, menga aytib bering. Meni besharam yoradi. Maki, Ey, o'ldirmang. Ey, men uxlamayapman. Ye, o qulog'im. Ay, boshqa joy. Sen o'lmas tashlaymisan? Qo'ling yetmaydi, ben. O, Men seni zo'r youtuber deb o'yladim-ku. Ha, zo'rman. Lekin jag'irdorman. Mayli. Merni narsasini joyiga qo'yib qo'y. Sabzi ham merniki edi. Xo'p. O'qlar ham, pichog'im, qilichim. Qayoqqa ketding sen? Bir qishloqlarni ichiga kirib olyapsan. A men bu uyda, men bu qishloqda hali. Bu qishloqdagi qishloqlar dahshat yomon, bilasan. Bitta uyni eshigiga tirnog'ingni ozchi tekkazayam. Yo'qay, pul to'la deydi. Ey, xullas, gapiraverma. Qiziqarli bo'lmaydi obunachilarga. Men bir kishini ko'rgazam, ko'p gapiraman-da. Nima, sen ko'p gapirdoqmisan? Gapir. Yaxshisi, hamma eshiklarni yopchiq. Hattoki hovli, bitta uyda hovlisi bor edi. Qishloqlar bilib qolsa, bitta uyda hovlisi bor edi. Eshikni yopchiq. O, qo'lim yetdi, lekin senga qo'lim Yetibdi. yetmadi. Menga qo'ling 3 kun yetmaydi. Qumdan deraza qilsang bo'lardi, shuncha qumlarni olur. Ha. Kamroq ol, mer sezmasin lekin. Bitta yetadi o'zi. Bittaga qum, bittaga deraza bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Shu uyimni adashtirib qo'yibman mana. Verstaging yo'qmi? Unda merni uyiga kirib tez yasab ol. Mer ertaga keladi ekan. Eritish kerak-ku. Eritish, shu merni uyida pechka ham bor-ku. A shu eritadigan narsa bormi? Ko'mirlar. Bor edi menimcha. Sindiqlarni ko'ribsiz? Ha. Eritadigan narsa yo'q-ku. Xullas do'stlar, o'yinni shu joyda to'xtatganman. Video yoqgan bo'lsa, like bilan obuna bosishni unutmanglar. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha. Tezroq meni uyga ketishimiz kerak. Oy.